avvalo bugungi xalqaro munosabatlarda Xitoy faktorini tushunish uchun bugungi kunda demak o'sha keng qirrali Xitoyning degan aloqalari, iqtisodiy, savdo, sarmoyaviy, ijtimoiy demak o'sha sohalardagi aloqalarni, ya'ni global miqyosda ko'rib chiqishimiz kerak. Demak, Xitoyning avvalo bu pozitsiyasini o'zgartirishi, ya'ni global miqyosda, global siyosatdagi Xitoyning demak an'anaviy sheriklar bilan bir qatorda yangi sheriklar, ya'ni o'zining hamkorlarini orttirishi bu quyidagi oxirgi yillardagi o'sha voqealar bilan, jahon siyosatidagi voqealar bilan bog'liq jarayon. Birinchi navbatda bilamiz, Xitoy pandemiyani o'zining boshidan o'tkazdi. Pandemiya dastlab Xitoyda paydo bo'ldi va dunyoga tarqaldi. Ammo dunyo hamjamiyati o'ylaganidek Xitoydagi pandemiya bunaqa uzoq cho'zilmadi. Ya'ni kam talofat bilan Xitoy tezda chiqib ketdi, chunki shuni iqtisodiy maqsad yo'lida foydalandi. Ya'ni ishlab chiqarish, o'sha kerakli tibbiy uskunalar, jihozlar sotish hisobiga boyib ketdi yana Xitoy. Va shu bilan birgalikda Xitoyning yangi sheriklari, turli mintaqalardagi sheriklari ortib boshladi. Ya'ni misol uchun tasavvur qiling, Xitoy demak o'sha o'zini katta-katta loyihalarini, o'sha og'ir sanoatdagi loyihalar, transport, logistika loyihalarini Sharqiy Yevropada yoki Latin Amerikasi, Amerika, Afrikada yoki Yaqin Sharqda olib borgan bo'lsa, yangi imkoniyatlar, ya'ni ustuvor mintaqalarga e'tibor qaratdi. Ya'ni zaif nuqtalarini aniqladi. Misol uchun Markaziy Osiyo, misol uchun Yevrosiyo. Rossiya bilan kelishuvlar, agar Ukraina urushi bir boshlanishida biz e'tibor beradigan bo'lsak, Rossiya bilan gaz sohasi juda katta kelishuvlarga erishdi. Shuningdek, yaqin sharq mamlakatlari bilan juda gaz sohasida, neft gaz sohasida juda katta kelishuvlarga erishildi, chunki Xitoyning asosiy demak ehtiyoji bu energiya resurslari edi, uglevodorod, vodorod resurslari. Shu nuqtadan nazardan qaraganda Xitoyning ustuvorliklari, ya'ni turli mintaqalar bo'yicha o'zgardi. Qisman o'zgardi oxirgi yillarda. Endi mana bu Ukraina urushi voqealari ortidan Xitoyning siyosiy mavqeyi ham ortdi, chunki global diplomatiyasi muvaffaqiyatga erishdi. Ko'pchilik endi afsuski ommaviy axborot vositalarida yetarlicha bu masala yoritilmayapti. Ya'ni Xitoy muvaffaqiyatining siri sifatida men shuni aytamanki, ya'ni maksimal darajada shu diplomatik nima deydi? Oliy diplomatik mavqeyini saqlashga harakat qildi, ya'ni konfliktga kirishmadi. Mana bu yutuq Xitoyni. Endi afsuski Rossiyaning demak Ukraina mojarosida shu harbiy yo'lni tanlagani endi bu munozarali va lekin bu albatta u uchun davlat uchun katta yon berishlarni keltirib chiqarmoqda. Xitoy bundan foydalandi. Ukraina urushida va deylik o'sha AQSh bilan Xitoy munosabatlari, Yevropa ittifoqi bilan umuman o'sha g'arb kollektiv, g'arb bilan Xitoy munosabatlari sinovdan o'tmoqda va bu ma'lum ma'noda Xitoyga ancha afzalliklar beryapti, chunki o'zini iqtisodiy strategiyasini qayta ko'rib chiqishga majbur Xitoy va buni uddalayapti. Ya'ni g'arb tanqidchilari, ya'ni aytganidek Xitoy ya'ni o'sha avtoritarizm emas, balki siyosiy islohotlarni amalga oshirmoqda. Ya'ni turli mintaqalar bilan aloqalarda ham musulmon mamlakatlar bilan, Afg'oniston bilan aloqalari, Markaziy Osiyo bilan aloqalar ancha ijobiy tomonga o'zgaryapti. Shu jihatdan demak o'sha ustuvorliklar o'zgardi deyishimiz mumkin. Demak, Xitoyning yaqin sharqdagi diplomatiyasining muvaffaqiyati o'z-o'zidan bo'lmadi. Ya'ni biz uchun, biz siyosatshunoslar uchun shu narsa qiziqki, yaqin sharq juda ham muammolarga to'la, geosiyosiy taranglikka to'la. Bu yerda konfessiyalar aro, etnik ziddiyatlar, hatto dinlar aro deylik yoki millatlar aro, xalqlar aro muammolar bor. Ya'ni bu mintaqada, katta mintaqada, yaqin sharq mintaqasida, ayniqsa Saudiya bilan Eron misolida bu ko'rinishi mumkin. Bu konfessiyalar aro darajada bu masala bizga ayon. Ya'ni deylik o'sha 2016-yilda shu Shia yetakchilaridan, noiblaridan birining, demak bir nechtasining, demak o'sha Saudiyada qatl etilishi, ya'ni Saudiya qonunlariga ko'ra, shariat qonunlariga ko'ra bu lekin siyosiy masala edi. Ya'ni bir tomondan xatolik bu. Chunki Saudiyani albatta biz endi o'sha asosiy savdo sheriklari bu Amerika Qo'shma Shtatlari va Arab Amirliklari ham xuddi shunday. Endi Qatar va boshqa Arab davlatlari, umuman o'sha yaqin sharqdagi mamlakatlar qisman mustaqil, Amerikada ayrim masalalarda mustaqil. Biz shunga urg'u qaratishimiz kerak. Iqtisodiy jihatdan masalan deylik Saudiyani o'zi hatto Amerika bilan yaqin bo'lsa-da, lekin siyosiy jihatdan ancha mustaqil. Shu tomoni bor. Iron tamomila AQShga qarshi va AQShdan katta zarar ko'rgan va keskinlikka uchragan
bir mamlakat hisoblanadi. Endi mamlakatlarning ichki muammolari bor. Ham Irondagi, ham Saudiyadagi ichki muammolar ularni hamkorlikka yetakladi. Ana shu faktorni Xitoy topib oldi. Hammamizga ma'lum, bu Eron bilan AQSh ziddiyati bu ko'p asrlik va deylik mana yaqin o'tgan asrlarda va yaqin 10 yilliklarda o'sha mafkuraviy va geosiyosiy qarama-qarshilikning natijasi. Ya'ni yaqin sharq masalasi biz mana hatto Edward Said degan bir yevropalik olim orientalizm degan nazariyani yaratgan aynan shu yaqin sharq muammosi bo'yicha, ya'ni bu yerda deylik o'sha avtoritar rejim bilan demokratik tartibotning o'sha isloq qilinishi masalasida ikki xil qarashlar mavjud va bu umuman tizimli muammo sifatida qaraladi. Lekin AQSh yetakchilari dastlab o'sha Eronni qo'llagan o'sha inqilob davrida, inqilobdan oldin uzr, o'tgan asrning demak 60-70 yillarida keyinchalik o'sha ma'lum bir iqtisodiy Irondagi o'zgarishlar, yutuqlar AQShni demak o'sha qarama-qarshiligiga olib keldi. Ya'ni Eronga nisbatan o'sha raqib, Eronni raqib sifatida ko'ra boshladi. Shu jihatdan buroqa qarama-qarshilik geoiqtisodiy xarakterga ega bo'lib bordi va bu misol uchun Eron juda ham salohiyatga ega mamlakat. Lekin Amerika bilan sherik bo'lish mumkin edi. Yo'q, bu yerda mafkura, ya'ni Sovet Ittifoqi bilan keyinchalik Rossiya bilan yoki Xitoy bilan munosabatlar iliqlashuvi bevosita AQSh bilan qarama-qarshilikning o'zagi negizi deyishimiz mumkin. Demak, Xitoyning yaqin sharqdagi o'sha diplomatik muvaffaqiyatining, ya'ni Xitoy diplomatiyasi muvaffaqiyatini siri sifatida men shuni ko'ramanki, yaqin sharqda qator muammolar mavjud. Endi buni bu muammolarni yechish qiyin. Ya'ni tarixiy, masalan, Isroil Falastin mojarosi yoki Suriyadagi inqirozlar, Yamandagi qo'zg'olonlar yoki Arab bahridan keyin ko'pgina arab mamlakatlaridagi ijtimoiy siyosiy taranglik. Bu masalalarni Xitoy juda yaxshi tushunadi. Chunki Xitoyga bu begona emas. Xitoy juda ulkan mamlakat. Bunday muammolarga Xitoy allaqachon yechim topgan, ya'ni konstitutiv muloqotni yo'lga qo'ygan. Ko'pchilik o'ylagandek bu muammolar tashlab qo'yilgani yo'q, hal bo'lyapti, ijobiy tomonga o'zgaryapti. Endi yaqin sharqdagi Xitoyning o'sha diplomatiyasi muvaffaqiyatining siri sifatida yana men shuni aytamanki, bu o'sha ichki muammolarga Xitoy qandaydir o'sha bir takliflar ilgari surdi, ya'ni turli loyihalar alternativ sifatida AQShga nisbatan turli iqtisodiy o'sha sarmoyalar kiritdi yaqin sharqqa va asosiy savdo sherigiga aylandi. Eron va Saudiya munosabatlarining iliqlashuviga Xitoy moderator sifatida qatnashdi. Bu jarayon hali davom etyapti. Ko'pchilik g'arb tadqiqotchilari meni kuzatuvim bo'yicha aytishyaptiki, ular hali yo'q, hali jo'jani kuzda sanaymiz, hali ko'p masalalar bor deyishyapti. Yo'q, men umid bilan qarayman bunga, chunki global siyosatda umuman o'sha shunaqa bir vaziyat yuzaga keldiki, Ukraina urushidan keyin yangicha tartibot, ya'ni Osiyodagi davlatlarning ittifoqi, ya'ni bir necha sohalardagi, iqtisodiy sohalarda, energetika sohasida, mafkuraviy, madaniy sohalarda ittifoqlar yuzaga keldi. Osiyo alyansi yuzaga keldi. Bir necha formatlar bor Osiyoda, Shanxay hamkorlik tashkiloti bo'ladimi yoki boshqa xalqaro tuzilmalar bor, ular universal xarakterga ega. Ana shu universal xarakterga ega bo'lgan tuzilmalarni tepasida albatta Xitoy turibdi. Buni biz tan olishimiz kerak. Rossiya bor edi, afsuski Rossiyaniki pragmatik xarakterga ega emas, balki destruktiv xarakterga ega ekanligi ayon bo'ldi va bu bundan Xitoy yutib ketdi va Xitoy diplomatiyasi yutug'i men o'ylayman kelgusida amaliy bir bosqichga o'tadi, ya'ni elchilik aloqalari, siyosiy konsullik aloqalari, ta'lim, madaniy aloqalar rivojlantirilsa, men o'ylayman bu uzoq muddatli bir barqarorlikka bu xizmat qilishi mumkin. Endi bu yaqin sharqdagi va qolgan mintaqalardagi o'sha Xitoyning faollashuvi AQSh va uning ittifoqchilari, shu jumladan o'sha kollektiv g'arb davlatlari orasida bir qandaydir munozarani o'rtaga tashlaydi va umumiy bir chaqiriq sifatida qaralyapti bu. To'g'ri, biz iqtisodiy jihatdan Xitoy va AQSh o'rtasida juda katta bog'liqlik bor va shu jumladan Yevropa ittifoqi va Xitoy o'rtasida ham bog'liqlik juda katta. Endi albatta bu obyektiv bir shart-sharoitni yuzaga keltiryapti, ya'ni tanlov qilish imkoniyati mavjud yaqin sharq yoki boshqa mintaqalar. Demak, Amerikaning taklifiga bog'liq bu. Misol uchun yaqinda Markaziy Osiyoga yoki unga qo'shni bo'lgan mintaqalarga AQSh demak o'sha diplomatik yetakchilarining o'sha safarlari uyushtirildi. Men o'ylayman, bunaqa tanlov hozir davom etyapti. Endi bu Ukrainadagi urushning keyingi bosqichiga bog'liq jarayon deb qarayman, chunki dunyo allaqachon ikki qutbga bo'linib bo'ldi
Ve biz kub merkezli bir dünyanı kuruşga hareket kılıyoruz. İktisadi cihatdan allaqachon kub merkezlerge bo'lingan. Bunun adını biz iktisadi hamkorlik, o'sha integrasyon loyihalari misolida ko'rishimiz mumkin. Endi AQShning demak pozitsiyasi yon berish bilan bog'liq bo'ladi. Chunki AQShda men krizislarni kuzatyapman. Moliyaviy yangi o'sha 2008-2009 yildagi kuzatilgan moliya inqirozlar qaytalanyapti. Bunga asoslar bor. Chunki bank tizimida yaqinda esingizda bo'lsa, o'sha emissiyani kamaytirish uchun pul qayta pul chiqarishni taklif qildi. Buni mantiqsiz deb ko'p senatorlar aytdi bu fikrni. Ya'ni men ham qo'shilmayman, chunki allaqachon endi dollarni umuman o'sha xalqaro miqyosdagi nufuzi bilamiz, noiqtisodiy vositalar orqali ko'tariladi, ko'pincha harbiy yoki boshqa vositalar orqali. Bu noto'g'ri bu. Ya'ni sof iqtisodiy xarakteriga ega emas bu. Ya'ni endi biz umuman o'sha kollektiv g'arb o'rtasida tanlov, men o'ylayman, Xitoy bilan munosabatlar yaxshilanadi. Yamandagi umuman o'sha fuqarolar urushi bu xalqaro bir masalaga aylanib bo'ldi. Chunki agar e'tibor bersak, Saudiya ham qo'llaydi Yamanni, ayrim kuchlar Yamandagi va Iron ham Yamandagi ayrim kuchlarni qo'llaydi. Biz mohiyatiga e'tibor berishimiz kerak. Ya'ni siyosiy rejimning mohiyati, Saudiyaning siyosiy rejimining mohiyati nimadan iborat? Monarxiya. Ya'ni klassik boshqaruv, merosga asoslangan boshqaruv, ya'ni demokratik emas. Siz o'ylagandek iqtisodiy sohada demokratiya, lekin u siyosiy u aniq avtoritar tizim. Endi buni yaxshi tomoni bor, yomon tomoni bor. Yamandagi masalalar xalqaro aralashuv jarayonida AQSh boshchiligida qandaydir o'sha arab bahorini davomi sifatida sodir bo'lmoqda. Xitoyning demak o'sha yondashuvi esa ko'proq iqtisodiy o'sish faktorlari bilan bog'lanyapti va men o'ylayman bu masala ijobiy tomonga o'zgarishiga turtki bo'ladi. Ya'ni iqtisodiy o'zgarishlar loyihalari, chunki tanlovga yaqin sharq mamlakatlari, shu jumla Yaman ham deylik, o'sha Afrikada Shimoliy Afrika mamlakatlar Yevropaga nisbatan, AQShga nisbatan tanlovga ular qaror qildi. Ya'ni Xitoy bilan munosabatlar yaxshilashga, ayniqsa Ukraina voqealaridan keyin va gumanitar krizisdan keyin shu qaror ijobiy tomonga o'zgardi. Juda bir qiziq savol. Eron, Saudiya, Xitoy munosabatlari uch tomonlama munosabatlar. Misolda ko'radigan bo'lsak, bu tarixiy bir geostrategik o'zgarishni belgilab beradi bu uch tomonlama munosabatlar. Qanday bu munosabatlar? Bu ipak yo'li bu. Ipak yo'li nimaga qanday to'xtab qolgan? Usmoniylar o'sha payt to'xtatgan chunki. O'rta Yer dengizini to'xtatgan. Saudiya, Eron, bu hammasi o'sha Qizil dengiz orqali umuman Yevropaga borish. Maqsad nima? Ipak yo'lining yakuniy nuqtasi qayer? Yevropa. Yevropa nahotki Xitoy bilan munosabatlarni yaxshilashni xohlamaydi. Yo'q, bu yerda Amerikaning ta'siri juda kuchli. Amerikan ta'siri zaiflashadi. Shu jihatdan bu uch tomonlama Saudiya, Eron, Xitoy hamkorligi, ya'ni katta bir global miqyosda o'sishga, yangi ipak yo'lining rivojlanishiga va boshqa loyihalarning jadallashishiga olib keladi deb o'ylayman.